Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Mana bu mashinamiz mana yangi 2024-yil. Buni kuz oylarida olgandik, buni o'zimiz sotib olgandik. Bu deyarli sotildi bu. Remont qilib bitkazib beramiz buni endi. Shu holatida ko'rib bilib olyapti. Doğrusu buni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Oldilari butun, bamperlar, bisopkalar hammasi butun. Old tomoni bu taraflari hamma narsasi butun. Arkasi ham butun. Faqat buni mana shu yonida bitta krilo, bitta eshik qo'yamiz, o'rtasiga to'ka qo'yamiz. Bu pollarni ham kesib chiroyli qilib polni o'zini akkuratni qilib qo'yamiz buni. Xudo xolasa. Mana xudo xolasa. Novosti baylab olib tortyapmiz, mana zanjirlarga baylab qo'yamiz. Yo'q, ham chiqyapti-da, mana bet. Voy, ana buni qarang. Bey. To'xtab turing, Og'bek. Tagidan fenda qizdirib turamiz. Yana ham ulug' ish bo'ladi. Sekin. Do'stlar, mana juda ham go'zal bo'lib chiqyapti. Sekin. Sekinroq to'xtab turamiz. Orqasidan 3 tonnalida tortdik. Juda zo'r effekt bermadi, o narigi 3 tonna edi. Bu 6 tonnaligidan oldik endi buni. Bugun olib keldik buni 6 tonnaligini. Yaxshi effekt bermadi bu 3 tonnaligi. Mana buni ham yangi olib keldik. Bu ham juda zo'r. Tortishlari zo'r. Mana do'stlar, xudo xolasa, mana donordan ko'chirib oldik buni. Mana shu narsani qo'yishimiz kerak. Shundoq qilib shuni qo'yishimiz kerak. Mana bu tarafdan ko'rinishi raman ichidan ulaveryapmiz. Mana shu raman ichidan. Shtob svarkasi ham ko'rinmaydi tagidan ham inshaalloh. Shunga harakat. Mana takansa raman ichidan kesdik, o'rtasidan. O'shagacha. Shunda inshaalloh svarkalar ko'rinmay tagidan endi uncha ko'rinishi mumkin, tak uzun chakka ko'rinmaydi. Xudo xolasa mana eshiklar ham tushdi. Mashina qiyofasiga keldi. Arkasini aytdan qo'yapmiz, sabab zaklopkalari qoldi. Tepalari mana bulari qoldi, mana germetiklar, zaklopkalar. Shuni hisobidan pastga qo'yib yubordik. Mana do'stlar, xudo xolasa mashinamiz ham tayyor bo'ldi. Gruntovkaga harakat qilinyapti. Gruntovka sepishga harakat. Xudo xolasa mana tayyor bu ham. Kraskasini sepamiz 3-4 kunda. Mana do'stlar, xudo xolasa kraskaga ham inshaalloh yetib keldik. Xudo xolasa hozir buni kraskasini sepamiz. Kraskaga tayyor mana. Ichlari taglarini sepib chiqdim, hozir tagaki yamaga tushib, uni pastga tushib. Ko'rsatmadik uni, xudo xolasa mana kraska eshigi tashqarida. Mana hurmatli do'stlar, mashinamiz ham mana tayyor bo'ldi. Mashinani o'sha ko'rganlaringdek, bilganlaringdek qanot olmashdi, eshik olmashdi, o'rtasi to'kilmashdi. Uchalasi kraska bo'ldi, bir yo'l eshiklarni regulировка qildik. Bu mashina xudo xolasa sotildi. Qolgani kelyapti egasi. Sotilgan edi o'zi shunda, endi tayyor bo'ldi mana. O'sha pachaq holatida sotganmiz buni 6,5 mingga. Hozir kelib olib ketadi endi buni. Xudo xolasa mashinamiz mana ichlarini ham bitta ko'rsatamiz. Mashinalar urilgan joylari mana hammasi joy-joyda. Ko'rib turganlaringdek.
Salonlari. Mashina 35 ming yurgan, salonlar hamma joy qilingan, chiroyli bo'lib. Xo'p, mana mashinamiz tayyor, xudo xolasa. Egasini kutyapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Farg'ona viloyat Bag'dod tumanidamiz, Paxta qishlog'ida. Telefonlarimiz 90 632 81 23, 99 632 81 23.